Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu mozi fe'lini tuslanishi, ya'ni mozi degan o'tgan zaman fe'li degani. Hisob qilamiz. Xo'p, bu yerda mana kataba yozdi bir erkak kishi degani. Mana bu muzakkarga tegishli, ya'ni er jinsiga. Mana bu muannas ayol jinsiga tegishli. Bu ham muzakkar er jinsiga tegishli, bu muannas ayol jinsiga tegishli. Birinchi shaxs bu katabtu, men bitta o'zim yozdim, katabna biz yozdik. Ikkinchi shaxs muxotob, tinglovchi. Katabti, sen yozding, katabda sen yozding bir erkak kishi. Uchinchi shaxs g'oyib, kataba, katabu. Bu yerda mana bu mufrad birlik hammasi bitta kataba, bitta erkak kishi yozdi, bitta ayol kishi yozdi. Mana bularda. Bu yerda sen yozding, bitta erkak kishi, ayol kishi. Bu yerda tasniya, ikkaloving yozdinglar, bu yerda ko'pchilik yozdinglar. Tushunali? Buni chizib olamiz, yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Masalan, o'zimizni mana 5-darsda nima keldi? Fahima keldi. Kataba yozdi bir erkak kishi bo'lsa, fahima tushundi bir ayol, tushundi bir erkak kishi bo'ladi. Fahima bo'lsa ikki erkak kishi tushundi bo'ladi. Kataba mana ikki erkak kishi yozdi. Katabat bitta ayol yozdi degani. Fahimat bo'lsa nima bo'ladi? Bitta ayol yozdi bo'ladi. Yo'masam sharibat bitta ayol kishi ichdi. Masalan, katabitum sizlar yozdinglar ko'p erkaklar degani. Ana endi sharibitum bo'lsa sizlar ichdinglar bo'ladi. Oxiridagi qo'shimchasini qo'shamiz. Fe'l qaysi ma'no anglasa o'sha ma'noni beramizda va olmoshlarni shunga qarata ma'no beraveramiz. Masalan, katabda sen yozding bo'ladi. Agar biz fahimta qilsak nima bo'ladi? Sen tushunding, erkak kishi bo'ladi. Sharibti sen ichding, bir ayol kishi bo'ladi. Katabti sen yozding, bir ayol kishi bo'ladi. Mana bu qo'shimchalar bor-ku. Mana bu qo'shimcha bo'ladi, eslab qolamiz. Alif, vav, t, bu, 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 tuma, ikkita degani, ti, tum, tunna, tu, na. Men ma'nosini aytib chiqaman va buni qolib qilib olamizda, qolgan fe'llarni shunga qarab tuslab ketaveramiz. Masalan, kataba bir erkak kishi yozdi. Kataba ikki erkak kishi yozdi. Katabu ko'p erkaklar yozdilar. Daxalu ko'p erkaklar kirdilar o'ttiga. Daxalu yana nima keldi? Xoroju chiqdilar ko'p erkaklar. Katabat bir ayol yozdi. Katabata ikki ayol yozdi. Katabna ko'p ayollar yozdilar. Katabda sen yozding, bir erkak kishi. Katabti sen yozding, bir ayol kishi. Katabtuma siz ikkingiz yozdingiz, ayol kishi erkak kishi bir xil. Katabtum sizlar yozdinglar erkaklar. Katabtunna sizlar yozdinglar ko'p ayollar. Katabtu men yozdim, bir erkak kishi yoki ayol kishi bir xil. Katabna biz yozdik, ayollar erkaklar farqi yo'q. Demak, fe'l keldimi? Mana bu qo'shimchalarni qo'shamizda ma'nosini, o'sha fe'lning ma'nosi qanday bo'lsa beraveramiz. Katabtu men yozdim. Agar fahimtu bo'lsa men tushundim. Sami'tu bo'lsa men eshitdim. Sharibtu bo'lsa men ichdim bo'ladi. Tushunarli? Oxiridagi qo'shimchani qo'shamiz va ma'noni berib ketaveramiz. Shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Allohu a'lamu bis-savob.